Muhim yangilik. O'zbekistonda boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olish yoshi uzaytirildi. Bundan tashqari bolani parvarishlash ta'limining ish stajiga qo'shiladigan davri 6 yil etib belgilandi. To'g'ri, bu bo'yicha prezident tomonidan tegishli qaror imzolandi. Unga muvofiq yaratilgan qulayliklar qay tartibda va qanday amalga oshirilishi yuzasidan muxbirimiz Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi mutasaddilari bilan uchrashib, mavzuni yaqindan o'rgandi. Kuni kecha fuqarolarning va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari kafolatlari yanada kuchaytirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Shunga asosan mehnat to'g'risidagi qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi. Kiritilgan qo'shimchalarga muvofiq nogironlik pensiyalari Chernobil atom elektrostansiyasidagi avariya oqibatida 3-chi guruh nogironi bo'lgan shaxslarga ham to'lanishi qonun bilan belgilab qo'yildi. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini vafot etgan fuqaroning mehnatga layoqatsiz a'zosi uchun, ya'ni farzandlari uchun avvalgi tartiblarda 16 yoshgacha to'langan bo'lsa, endi joriy qilingan qonunda belgilangan tartibga ko'ra 18 yoshgacha to'lanishi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari ushbu fuqarolar, ya'ni vafot etgan fuqaroning mehnatga layoqatsiz oila a'zolari, ya'ni farzandlari, ularga boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini to'lash muddati ular ta'lim muassasasida ta'lim tashkilotlarida o'qish davrida bo'lsalar, ya'ni talaba va o'quvchi hisoblansalar, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi 23 yoshgacha to'lanishi belgilab qo'yildi. Avvalgi tartiblarga ko'ra ushbu muddat 18 yoshgacha qadar belgilangan edi. Bu hali hammasi emas. Kiritilgan qo'shimchalarga binoan bolani parvarishlash ta'tilining ish stajiga qo'shiladigan davri ham oshirildi. Oldingi tartiblarga ko'ra ayol kishi 3ta farzandi uchun 3 yildan 9 yil bolani parvarish ta'tilida bo'lgan bo'lsa, oldingi tartiblarda 9 yildan faqat 3 yili pensiya hisoblashda inobatga olinardi. Yoki 2ta farzandi uchun 6 yil bola parvarish ta'tilida o'tirgan bo'lsa, 6 yillik davrdan 3 yili pensiya hisoblashda ish staji sifatida inobatga olinardi. Endi qabul qilingan qonunga ko'ra ayol kishi 2ta farzandi uchun jami 6 yil bolani parvarishlash ta'tilida o'tirgan bo'lsa, endi ushbu 6 yil to'liq pensiya hisoblashda ish staji sifatida inobatga olinadi. Yangi qonun qabul qilingunga qadar pensiyaga chiqqan fuqarolar, ya'ni ayollar endilikda amaldagi qonun hujjatlari asosida pensiya miqdorini qaytadan hisoblatib, yangitdan pensiya tayinlatish huquqiga ega bo'ldilar. Qonun qabul qilingunga qadar pensiya tayinlangan fuqarolarimiz o'zlarining yashash manzillari bo'yicha pensiya jamg'armasining tuman bo'limiga murojaat qiladilar. Pensiya miqdorini qayta hisoblash amaldagi qonun hujjatlari talablari asosida amalga oshirilib, bugungi kundagi qonunchilik talablari asosida fuqaroning pensiya miqdori qayta hisob-kitob qilib beriladi. Yurtdoshlarimiz uchun yanada qulaylik yaratish maqsadida 1 martdan boshlab imtiyozli toifaga kiruvchi, lekin rasmiy ishda ishlamaydigan va pensiya nafaqa olmaydigan shaxslar ham kompensatsiya oladigan bo'ldi. O'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz nafaqa oluvchilarga oyiga 130 ming so'mdan to'lanadi. Shuningdek, yoshi 100 ga to'lgan va undan oshgan nafaqa oluvchi shaxslarga har oyda pensiyani hisoblash bazaviy miqdorida, ya'ni 289 ming so'm qo'shimcha to'lov to'lab boriladi. Shahribon Hojiyev va Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.